Assalomu alaykum, bizni YouTube kuzatib turgan aka-ukalar, opa-singillar, yaxshimizlar, tinchimizlar. Sizlar bilan men Hasanjon Qo'shaqov. Sizlar meni YouTube'da kuzatib turibsizlar. Ushbu videomizga bitta like bosib qo'yingizlar. Biz Moskvadan turib video qilyapmiz. Pogoda issiq 10 gradus, 8 gradus har xil bo'lib turibdi. Bu endi soya joyda turgan qorlar endi yeriyapti. Pogoda osmon ochiq, zo'r. Bizni kuzatib turgan akalarimizga, opalarimizga men sizlarga 1 yil oldin Podmoskva Metishi rayonidan ish chiqargan edim, fabrikadan. Bu yerda har xil ovqatlar tayyorlaydi, magazinlarga jo'natadigan. O'sha joyda oyliklar ko'tarilgan. O'sha paytgi videodan 5 ming, 10 ming, 15 ming, 20 ming rublgacha oyliklar ko'tarilgan. O'sha joyda videosini qo'yaman. Do'stlar, odam olishni qabul qilyapti. Ekranga telefon raqamlar qo'yiladi brigadirlarga. Bemalol murojaat qilib ishga borishlaringiz mumkin. 1 yil avvalgi eski video deb kommentariyaga yozib tashlamaysizlar. Men yana aytib o'taman, oyliklar ko'tarilgan. Shu ustovoylar hamishagidek faqat oyliklar ko'tarilgan, balandroq oylik olib ishlashlaringiz mumkin. Yaqinda Asr vaqti kanali admini Bekzod akam, Zo'rdi Musavir kanali admini Zo'rdi akamlar videosini chiqardi. Bu videoni men ham chiqaraman. Faqat o'zim bor video qilganman, shularni chiqaraman. Ko'ringizlar, ma'qul kelsa ishga borishlaringizni tavsiya etib qolaman. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib keting. Bitta like bosib qo'yishlaringizni so'rab qolaman do'stlar. Sizlarga nasib bo'lsa inshaalloh qo'ldan kelgancha yangiliklarni stroyka, sklad, monolit, zavod, fabrika ishlar chiqarishda davom etamiz. Sizlar faqat qo'llab-quvvatlab turishda davom etingizlar. Hasanjon sizlar bilan gazini birgalikda bosaveradi. Nima deb qolamiz? Unda qisqachagina reklama va biz videomizni davom etamiz. Hurmatli musofir yurtda yurgan yurtdoshlarimiz, pateningiz kuyib ketmasligi uchun turdovoy dogovor va уведомление xizmati, deport, zapret tekshirish, snelis va inen kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarimizga WhatsAppdan aloqaga chiqing. 100% ish. Assalomu alaykum, bizni YouTube'da kuzatib turgan aka-uka opa-singillarimizga va opa-singillarimizga Podmoskvadan Gorod Korolyovdan ish chiqaryapmiz, kulinariya fabrikasidan. Bu yerda ishlayotgan akalarimiz, opalarimizdan shu qo'ldan kelgancha video rolik qilib sizlarga tushuntirib boramiz. Bu video ikkita kanalga chiqadi. Zuhriddin Musavir kanaliga, o'zimning kanalimga chiqadi, Hasan Musavir kanalimizga. Videoni boshlashdan avval like bosib qo'yingizlar. Mana sizlarga biz endi video roliklarni chiqarishda davom etamiz. Telegram kanalimni kommentariyga zakrit qilib ketaman. Obuna bo'lib qo'yingizlar. Yaxshi ishlar sizlarga chiqarib boramiz. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Bu yerda qancha vaqtdan beri ishlayapsizlar? Bu yerni ochilganida 1,5 yil bo'ldi. O'zi negizi bu fabrikaning direktorimen ishlaganingizga 5 yilday bo'lib qoldi vaqt, 4-5 yil vaqt. Bu yerga qancha odam kerak bo'lyapti? Adam ko'p kerak. Bizda, например, sektor ko'p, холодный, упаковка, овощной, мясной, сэндвичный, onigiri. Barcha sektorga adam kerak bo'ladi. Yotoq joy, yeb-icharlar kimning hisobidan? Ушул фирманын эсебинен регистрацияны кылып берет, тамак аш берилет бесплатный, ысык тамактар. Регистрация кылып берилет, жатагына бесплатно. Yotoq joy общежитте patenti chegiga qarab registratsiya qilib beriladi, to'g'rimi? Ошондой болот. Necha mahal beriladi ovqati? 2 mal, обед, ужин. Обед, ужин. Завтрак 3 mal. 3 mahal beriladi. Mana aka-ukalarimiz, opa-singillar, yotoq joy registratsiya beplatno, bundan tashqari 3 mahal ovqatlaringizni beradi. Qissadan vaqtida patent to'laysizlar, turdovoy договор qilib beradimi bu yerda? Трудовой договор обязательно. Официальный есть трудовой договор обязательно qilib beradi. Уведомление ham topshirib beradimi? O'zi barib topshirib keladi, inspeksiyaga o'zbek, tojiklar barib topshirib keladi tovar. Mana aka-ukalarimiz turdovoy dogovor bo'lgandan keyin уведомлениясini o'zlaringiz topshirishlaringiz qoladi. Bu yerga kelsalaringiz oyda necha marta oylik beringiz? Ayna 3 jolu, 10'unda 25'inde avans, 15'inde zarplata. 15'ida zarplata, 2 marta avans beriladi. Har oyda 15'ida oylik bo'lib ketaveradi. Oylik bo'lib ketaveradi. Mana sizlarga biz chiroyli tushuntirdik degan umiddamiz. Hali biz ko'p joylarni syomka qilamiz. Videoni dalcha kuzatishda davom etingizlar. Biz ishni jarayonlarini sizlarga ko'rsatib boramiz. Qanday ish ketyapti, like bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlarga yana biz boshqa местный sexning ichidan video qilyapmiz. Podmoskva Gorod Korolyov kulinariya fabrikasida bu opamiz yo'ra ish yurituvchi opamiz bo'ladi. Sizlarga ustovalar haqida tushuntirib o'tadi. Oyda 1 marta oylik, 2 marta avans o'tadi, yotoq joy 3 mahal yeb-ichar beplatno. Soatlaringizga 300 rubldan yozilib boshlaydi yangi kelganlarga va ishingizga qarab, harakatingizga qarab ko'tarilib boradi. Yotoq joy, registratsiya, 3 mahal yeb-ichar beplatno. Bundan tashqari oyliklar 1 marta, 2 marta avans aytib o'tdim. Qanday ishlar bo'ladi? Bu opamiz yana tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum opa sizga. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Opa, bu yerga necha yoshdan necha yoshgacha odam olasiz?
Bu yerdan shu dokumenti bo'lgan 18 yoshdan 45 yoshlargacha olinadi odam. Podmoskva patenti bilan. Bu город Korolyov Podmoskovyaniki. Trudовой договор beradimi? Albatta. Bu yerda официальный ishga qabul qilinadi. Официальный ishga qabul Официальный, ha. Biz dokumentlarga bo'lmaydi, официальный ishga qabul qilinadi. Ishlayman degan aka-ukalarimizga asnoda qanday ishlar qilinadi siz o'zingiz yaxshi tushuntiring. Bu город Korolyovda shu ko'proq yemoq narsalarni chiqaradi. Bo'limlarimiz juda ko'p. Boshidan oxirigacha o'sha har xil narsalar chiqariladi. Endi mana va meni bo'limim bu yer мясной deyiladi. Ya'ni go'sht bilan ishlaymiz. Kesamiz, kotletlar qilamiz. Taomlar qanday taom bo'lsa, o'sha Bunday bo'limlardan nechta bor общий berdi jami? Oy, bu yerda ko'p, bir 9-10 tacha bo'limlar bor. Oxiri ekspeditsiyalargacha bor. Ya'ni tayyor qilib, upakovka qilib jo'natiladigan. Birma-bir emas. Juda katta zavodda. Aslida bu yerga o'g'il bolalar kerakmi, qiz bolalar kerakmi? Ikkovi ham kerak. Farqi yo'q. O'g'il farqi yo'q. Juda ko'p odam kerak. O'shuning uchun reklamaga berilyapti, odam kerakligi uchun aytilyapti. Ekranga nomerlarni qo'yib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsalaringiz biz aylanib ko'p joylarni syomka qilib sizlarga ko'rsatib boramiz. Tushunib, videoni oxirigacha tushunib, mag'zini chaqib bo'lgandan keyin nomerlarga bog'lanib, ishga kelaman degan ishtiyoqi bor aka-uka opa-singillarimizni ishga taklif qilamiz. Kelib ishlashlaringizni tavsiya etib qo'yaman. Rahmat sizga opa, kattakon charchamangizlar. Do'stlar, mana biz 3-robotchi mestaga ham kirib oldik. Bu yerda Qirg'iz opamiz boshlig'ida ish yuritadigan. Hozir bu opamizdan so'raymiz, bu yerga qancha odam kerak? Pogodalar ichkari qanday, islovalar qanday sizlarga tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Bu yerga sizlarga qancha odam kerak bu yerga? Bizga bizni hozir bu yer ishlagan jeri сенушный цех, готовый produksiyalarмен ishlaymiz. Bizga maksimalniy biz vakansiyani ochganmiz 8 odamga. 8 odam kerak. Не только bizga emas, весь производство в данный момент odam kerak. Oyliklari qanday? Oyliklari bizda первый начальный 80 mingdan boshlanadi. Часовая оплата, постепенно скоростьga qarab, odamning ishig'iga qarab постепенно ko'tariladi зарплата. Это первый начальный. Eng baland qancha oladi? Oylik 80 mingdan 90-100 mingga deri chiqadi. 100 mingdan baland yo'q, ha. Bo'ladi, 100 mingdan da chiqadi. 100 mingdan yuqorida chiqadi. 100 minggacha chiqadi ekan, bu 3-robotchi mesta. Sizlarga aylanib olib qolganlarni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerga 8 ta odam kerak ekan, yana boshqa joylarga qanchadan odam kerak? Biz video davomida sizlarga tushuntirib, aytib ko'rsatib boramiz. Opa, sizga kattakon rahmat, charchamangizlar. Aka-ukalarimiz, opa-singillar, biz 4-mestaga keldik, fabrikaning ichidagi bu yerda ishlayotgan o'zbek akamizdan hozir so'raymiz. Ish og'irmi, yengilmi, qanday ishlasa bo'ladi, sizlarga o'zi tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha vaqtdan beri ishlayapsiz bu yerda? Endi ikkinchi oy xudo xolasa. Ikkinchi oy. Tegali beri oylikka chiqdingizmi? Zadishka yo'qmi? Yo'q, zadishkalar. Ichkari issiqligi qanday pogodalari? Chidasa bo'ladi, eplayapmiz. Terilib ketibsiz-da, shunga so'rayman. Endi parigida ishlaymiz-da shunchaki. Shundan soatingizga qanchadan yozadi? Soatga hozir endi bilmadim. Oylikka qancha chiqyapti? Oylikka 80 ga borib qolsa kerak. 80 ga borib qolsa kerak. Hammaning oyligi har xilmi bu yerda? Hammaniki har xil. Endi sekin ko'tariladi. Yotoq joy, yeb-ichirlar tekinda shu gap rostmi? To'g'ri. Bir qissadan patent to'laysizlar, tamom. Shu ish izlab yurgan akalarimiz, opalarimiz bu yerda YouTube'da bizni kuzatib turibdi. Shularga tavsiya qilasizmi ki ishlashini yo tavsiya qilmaysizmi? Tavsiya qilamiz, kelinglar. Kelinglar. Yangi kelgan odam 3 oy 4 oy davomida uyga toza qancha pul chiqarsa bo'ladi bu yerda ishlab? Men ham jichcha ishlaychi ko'ramiz, bilamiz-da aka. O'zi endi 2 oy bo'ldi. Chiqarishadi aka. Nasibga yarasha, harakatiga yarasha, batmancha ko'pchilik harakatiga yarasha pul oladi. Tushunarli. Har xil oylik oladi. Kimdir 80 ming, kimdir 70 ming, kimdir 100 ming shunaqa harakatiga qarab ko'tarilaveradi endi. Tushunarli. Siz nima ish qilasiz aslida bu yerda? Men mana shu parikka qarayman. Mana akalar, opalar, bu akamizdan ham so'radik sizlarga. Yana biz boshqa mestalarga borib video qilamiz. Oz video davomida mana shu yerda ishlayotgan ishlarning videolarini sizlarga ko'rsatib, qo'ldan kelgancha boramiz. Aka-ukalarimiz, opa-singillar, biz 5-robotchi mestaga kirdik. Ichkari sovuq bir xolodilnik joy ekan. Mana polna salatlar turadi.
Bu akamiz shu yerda ishlaydi. Hozir so'raymiz, qanchadan qanchagacha oylik olyapti? Aka, assalomu alaykum. Bizga yana bir bor. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Qancha vaqtdan beri ishlayapsiz bu yerda? Bu yerga 8 oy bo'ldi ishlayotganimga. Men холодный sexda ishlayman. Zagotovщик bo'lib ishlayman. Meni vazifam doimo sabzavotlarni mashinadan o'tkazib, anan zagotovkaga tayyorlab berish. Bizlar yigitlar asosan chaqqon-chaqqon ishlaymiz. Gap yo'q aka. Soatlaringizda qanday to'laydi oylik? Boshlang'ich oylik 300 rubldan boshlanadi. Tipasi qanchaga borib to'xtaydi? 350, 380 gacha boradi. Qancha yigitlar, qizlar, ayollar, erkaklar qancha tez ishlasa, shuncha yaxshi oylik olishiga harakat bo'ladi. Tushunarli. Oyliklar o'shanga qarab ko'tarilaveradi. Aka, bu yerga ish izlab yurgan akalarimiz, opalarimiz YouTube'da juda ko'p ish qidirib kiradida, shularga siz maslahat berasizmi kelib ishlashini bu yerga? Maslahat beraman, kelingizlar. Endi sal ozgina mana bu xolodilnik, bu xolodilnik ichkariga shuni olib kirib qo'yishimizda sal sovuqroq. Seximiz için normal. Sovuq emas. Men kirib oralab yuribman, ichkari normal, iliqqina joy, lekin shu xolodilnik sexlar ichi ozroq sovuq. Ko'p turmaysizlar. Aytilgan narsalarni joy-joyida qilib chiqib ketaverasiz. Chunki bu yerda xolodilnik borligi sabab, chunki bizda mahsulot bor. Mahsulotlar xolodilnikka olib kirib qo'yamiz. Mahsulotlar, tayyor mahsulotlar bor, yarim mahsulotlar bor. O'shaning uchun xolodilnikka olib kirib qo'yamiz. Qancha vaqtdan beri ishlayman dedingiz? 8 oy bo'ldi. 8 oydan beri ishlayapsiz. 8 oydan beri mana shu xolodilnik sexda ishlayman. Yeb ichar yotoq joylar besplatni deyishyapti. Shu gap rostmi? Shu gap rost. Yotoqxonasi bepul, ishxonada 2 mahal ovqat bepul. Ha, 2 mahal. Ha, 2 mahal. Zavtrak beradi, obed beradi. O'shanda 1 soat minus bo'ladi ish vaqti. Registratsiya ham besplat. Registratsiya ham besplat. Ish vaqti 11 soat. 1 soat tomoq yeyish, ovqat o'shalar ketadi 1 soat. 8 dan 8 gacha. 8 dan 8 gacha. 1 soat obedga ketadi, 11 soat ish vaqtlaringiz qoladi. Siz bir oyda tozda uyga qancha pul yuboryapsiz? Tozda Xudoga shukr, onamning kartasiga tashlayman, 8 million 9 milliongacha pul tashlayman. O'zbekistonga pulga. Qayerdan bo'lasiz O'zbekiston? Surxondaryo. Surxondaryodan. Gap yo'q, mana Surxondaryolik bolalar ham bor ekan, ham faqat monolitda stroykada emas, fabrikalarda ham ishlayverdi, mana ichkarida, sex zavod ishlarida. Kattagan rahmat sizga, charchagan ishlaringizga omad, sog' bo'lingizlar, biz dalcha davom etamiz, ketdik. Aka-ukalar, opa-singillar, biz 6 yoki 7 robotchi messaga kirdik. Qo'ldan kelgancha endi sizlarga video qilib boryapmiz. Bu yerda Qirg'izistonlik bir opamiz ishlayapti ekan. Hozir qanday nima ish qilyapti, qancha vaqtdan beri ishlayapti, qanchadan qanchagacha oylik olyapti, hammasini o'zlari tushuntirib beradi. Biz savol beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi, sizlar qandaysizlar? Rahmat. Qirg'izistondan bo'lasizmi? Qirg'izistondan bo'laman. Qancha vaqtdan beri ishlayapsiz bu yerda? Ishlayotganim 2 yildan nashib qoldi. 2 yildan beri ishlayapsiz. 2 yildan beri shu yerda ishlayman. Qanday bo'lyapti? Oyliklari qanchadan olyapsiz? Oylik o'rtacha hisob mendan 80 mingdan 100 minggacha ham boradi. Bir oy 2 joy avans olamiz. Bir oy aydan o'rtasida oylik olamiz. Aydan o'rtasida oylik bo'ladi, undan tashqari 2 marta avans bo'ladi. 2 marta avans bo'ladi. 80 mingdan 100 ming rublgacha olyapsizlar. 2 yil davomida shu bir xilda oylik olib kelyapsiz. Yeb ichar yotoq joylar kimda hisobidan? Bizda общежитие beriladi. Общежитиеda yashaymiz. Tomoq ash 3 mal tomoq beriladi. Ertang meni zavtrak, obed, ужин beriladi. Ba'zi joylarda ishlayotgan akalarimiz 2 mahal deyishyapti, ba'zi joylarda 3 mahal deyishyapti yeb icharni. Kommentariyaga har xil gap sizni yozib tashlamaysizlar. Oyliklari 2 yildan beri ishlab kelayotgan opamiz Qirg'izistonlik, mana chaqqon ishlaydi qiz bolalar, 80 mingdan 100 ming rublgacha ishlayapti ekan. Ba'zi joylarda soatiga 380 rubldan to'layapti ekan. Hisoblab ko'rasizlar, oilaga bir oyda qancha bo'ladi. Bir oyda keyin necha kun dam olsa bo'ladi, vaqatmay necha kun? Men ishlayotganimda hozir 18-kun biz выходной. Yaxshi biz o'zimizning yumushimiz bo'lganda g'ana выходной olamiz. Bunday выходной beravermaydi. Выходной beravermaydi. Выходной beravermaydi. Bir oyda 2 marta. 2-3 выходной menen javobimiz. Zakaz azroq bo'lsa, brigadirimiz o'zi выходной beradi. Tushunarli. Mana bir oyda 2-3 marta выходной bo'ladi ekan. Siz xohlagan paytingizda yotib qolib dam olish taqiqlanadi bu yerda. Sizlarga hozir opamiz unda ish jarayonini ko'rsatadi. Siz ishingizni bizga ko'rsatasiz. Ozroq yana syomka qilamiz. Xo'p? Qani boshlang bunda siz. Kartoshka püreni, canına kotlet menen getiremiz. Biz menen işleymiz, taraza menen. Oңойле iş.
har bittasini grammga o'lchaysizlar, to'g'rimi? Ava gram bilan sig'amiz. Keyin buni paketlaysizlarmi? Ava bunday paketga solib. Kartoshka горячий цехdan keladi, issiq. Bizga issiq olib kelib beradi baldar. Ana biz shunday konditerskiy paketlarga solib, sig'amiz gram bilan. Gram bilan sig'ib, xolodilnikka qo'yamiz. Xolodilnikda muzlagandan keyin boshqa qizlar chiqarib olib, zagotovka qilishadi. Ha, tushunarli. Xuddi mana shunday ish davom etaveradi. Mana qarangizlar akalarimiz, buni hozir buni opamiz taroziga o'lchab, mana grammlab qo'yyapti. Yaxshilab ko'ramiz. E'tibor bilan ko'ramiz. Xolodilnikka olib boramiz. Biz shunday sig'ib, tayyorlab beramiz. Qizlar muzlagandan keyin janna kotlet solib, baldarga mashinkaga zapaykaga beradi. Sizga kattakon rahmat. Charchamang, ishingizga Alloh taolo barakasini bersin. Chaqin harakat qilaveringizlar. Rahmat. Endi boshqa joyga dars ketamiz. Aka-ukalar, opa-singillar, biz ekspeditsiya degan joyga kirib keldik. Mana ishlayotgan akalarimizning assalomu alaykum sizga. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Ishlar yaxshi bo'lyaptimi aka? Charchashlar yo'qmi? Qancha vaqtdan beri ishlayapsiz bu yerda? Sizlarga assalomu alaykum. Ishlashimiz o'tgan oydan beri ishlaymiz. Oktyabr oyidan beri. O'tgan yili. O'tgan yil qaysi oydan beri? Oktyabr oyidan beri. Biz shu joylashganman. Hozirgacha Xudoga shukr ishlab kelyapmiz. Firma tarafdan qanday yordamlar ko'rsatiladi? Yeb-ichar, yotoq joylar kimlar hisobidan? Firma tomonidan yeb-ichar aytmoqchi bo'lganingiz mana hammasi shu firma tomonidan bor. Yeb-ichish, ovoz-ovqat, kvartira, общежитие masalalari. Общежитиеga registratsiya qiladimi, yo'qmi? Registratsiyalari tomoni yo'q. Общежитиеga registratsiya qilib bermaydimi? Beradi. Beplatno registratsiyalari bor. Oyliklaringiz qanchadan qanchagacha olyapsiz? Biz, например, ichki ishchimiz uchun kelganlar ishlaymiz. 5000, 5000, 6000 so'm turamiz. 5000, 5000 kuniga. Yangi kelgan bolalar bo'lsa, ularga ko'rsatib, o'rgatib, o'zlarini yana joy-joyga qo'ygancha, qancha kerak kamroq vaqtda ko'rsatib, o'rgatib, nima qilamiz, juda ham harakatli ishlashadi. Yo'q aka, bu bizni YouTube'da kuzatib turgan akalarimiz, opalarimiz, sizlar berganlar juda ko'p-da. Shularga ishga kelishiga tavsiya etib qolasizmi? Nima deysiz? Albatta tavsiya qilar edim. Bolalar kelishsin, qaysi mamlakatdan bo'lgan narsani yetkazib, ish sharoitlari yaxshi, yotar joylari ham yaxshi, oziq-ovqat, 3 mahal, 4 mahal kuniga berib turadi. Bir mahal? 3-4 mahal. Yeb-ichar beradi. Salovoyda sharoitlar muhayyo, yaxshi emasda. Tavsiya qilardim, lekin bolalarga, qizlarga mana ishlaydigan odamlar ko'ngilda bo'lsa kelib ishlayverishadi. Gap yo'q, Rahmat aka. Aka-ukalar, opa-singillar, men biron joyda bunday joyda ko'rganim yo'q, to'g'risi. Ish joyida 3 mahal, 2 mahal ovqat beradigan joylarni kamdan-kam kuzatib kelyapman. Ham yotoq joy besplatni, registratsiya besplatni, yeb-ichar besplatni. Bundan tashqari bir qissadan patent to'lashlaringiz mumkin. Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston grajdanlarini ishga taklif qiladi. Bemalol ishga kelishlaringizni tavsiya etib qolamiz. Biz yana ba'zi joy syomka bo'lmay qolgan joylarni qo'ldan kelgancha syomka ko'rsatamiz. Hozircha vakamizga xayrlashib qolamiz. Kattadan Rahmat akasiga charchamaymiz.